Mana aziz do'stlar, mana shu aytgan fantom, ya'ni Pyotr Anir Finskiy zaliv, Finskiy zalivdan kema bilan kelgan va bu yerga chiqqan. Bu yer pol mana shu fantom qanday motorsiz shu darajada suv o'tayapti. Bu hozirgacha ko'pchilikka bir qiziq tuyuladi. Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Pyotrni dachasidamiz do'stlar. Aziz vatandoshlar, bugun ushbu videomiz bir необычный video bo'ladi. Sizlarga yoqadi degan umiddaman. Agar yoqsa albatta like bilan tasdiqlaysizlar degan umiddaman. Aziz do'stlar, Petrogov 1705-yil Elizaveta, ya'ni Pyotrni xotini tomonidan qurilgan do'stlar. Ozgina to'xtalib o'tamiz va albatta chiroyli-chiroyli yerlarni masalan ko'rib boramiz. Aziz do'stlar, Petrogov oldin Pyotr kema bilan kelgan payti bu yerda hech narsa bo'lmagan. Tolka les bo'lgan xolos va Pyotr Finskiy zaliv tomonidan kelgandan keyin ushbu yerni ko'rgandan keyin albatta unga juda ham yoqib qoldi bu joy va ana shu o'ng tarafdan o'ziga bir kichikroq bir dvorets, dacha. Hozirgi paytda dacha deyiladi. Dacha qurib olgan va albatta bu yerda o'zini turish o'rtog'i Elizavetani ketirgandan keyin Elizaveta mana shu joyda bir chiroyli dam oladigan joy qilishga Pyotrdan ruxsat olib va albatta mana shu joyda shu daraja ketirishga albatta o'z hissasini qo'shgan va boshlash Elizaveta tomonidan mana shu joy qurilgan. Qurilish davomi aziz vatandoshlar, qurilish davomi 15 yildan so'ng ushbu yer to'la to'kis qurilib bo'lgan. Va albatta mana shu 1705-yil qurilgan bo'lsa, albatta urush davri nemislar, fashistlar urush boshlagandan so'ng bu yer juda ham ataka qilingan nemis tomonidan, qiruvchi samolyotlar tomonidan va albatta bu yer ko'rimsiz holda kelgan va urushdan keyin restavratsiya ishlari 45-yildan toki 55-yilgacha restavratsiya ishlari olib borilgan do'stlar. Va albatta ko'p gapirmasdan mana chiroyli-chiroyli joylarni ko'rsatib o'tishga harakat qilamiz albatta. Video boshida aytib o'tganimizdek, yoqsa agar do'stlar like bosib va shunaqangi videorolik ko'proq bo'lsin desangiz kommentariyga yozib o'z fikringizni yozib qoldirishingiz mumkin. Qanunda ko'p gapirmasdan chiroyli-chiroyli yerlarni ko'rib boramiz do'stlar. Aziz do'stlar, mana suv yuqoridan pastga qarab oqib kelyapti. Ushbu fontanlar bez motor ishlaydi. 1705-yil qurilgan. Asnovatel Pyotr va uni xotini Elizaveta ushbu polni strokalarni qurgan xotini bo'ladi Elizaveta. Topshim. Mana aziz do'stlar, mana shu aytgan fontan, ya'ni Pyotr Anir Finskiy zaliv, Finskiy zalivdan kema bilan kelgan va bu yerga chiqqan. Bu yer polnostyu les bo'lgan va shu yer juda yoqib qolgan va mana shu yerda bir kichkina o'sha video boshida aytganimizdek bir dachni domdek qurgan o'zini dam olish uchun va albatta bu yerda xotinni olib kelgandan keyin Elizaveta
shu yerda stroyka, juda katta stroyka bo'ladi deb. Yerzaveta boshchiligida mana shu yerda polnostyu stroyka qilgan do'stlar. Bata dostlar, bu parkta görünüşü, içkari görünüşü. Boyagi fontan ko'rganimiz ana bu tarafdaydı. Ana bir dostlar, sekin kelamiz. Mana boyagi fontan, eng baland uchgan fontan holati urush paytida dostlar. Urush paytida shu holatda bo'lgan 44-yil.
Bunu böyle kurgen fantan. Dabdalası çıkan, yani nemiz, faşist. Lar bu yurda polnistir, akrujon kur. Dabdalasını çıkan taşışken. Bayağı fantan kurup durgen fandanları dostlar. Bana ayollar. Tuzlaşmakta dostlar. Fantan da.